Ye, Bobur, qandaysiz? Qalay? Yaxshimisan? Sog'ing yaxshimi? Tinchmisan? Tanish jo'ralar bular. Sardor. Yaxshimisiz? Hop. Yaxshimisiz aka? Nima gap? Uydagilar yaxshimi? Rahmat, Xudoga shukur. Jo'ra, как раз sigaret kerak. Bitta ber, jo'ra. Sigaretmi? Ha, nima ketadi, bitta ber. Yo'q. Hozir sigaret bersam, o'rtoqlari ham so'rashi mumkin. Lekin ko'rinishidan chekmaydigan ballarga o'xshayapti. Mana bunisi juda jiddiyroq ekan, bu chekmasa kerak. Bunisi esa sportsmen. Bu ham chekmasa kerak. Bunisi esa onasi bilan gaplashyapti. Hali молокосос bo'lsa kerak. Mayli, jo'ra, man ola qol. Ye, rahmat. Aka, voy, voy, бля, adashdim. Voy, бля, adashdim. Manga qolmadimi deyman? Yo'q, qolmadi. Uzr, kamroq olibman. Keyingi safar ko'proq olib kelaman. Bir pachka olib kelaman, xo'pmi? Va 1000 so'm turadi-ku. Shu бабуля sotadi-ku. Ololmaysanmi? Ertalab nechida turasan? Uyingga ham olib borib qo'yaman.